assalomu alaykum hurmatli youtube obunachilari hamda kanalimizga endigina kirib kelayotgan hurmatli obunachilar biz sizlarga ozgina bo'lsa ham yordamimiz tegsin degan niyatda ushbu kanalni bugundan boshlab ishga tushirdik siz bu kanalda asosan zamonaviy uy chizmalari hamda qurilish sohasida qurilish sohasidagi ma'lumotlardan xabardor bo'lishingiz mumkin demak sizlarni birinchi uy chizmamiz bilan tanishtirib o'tishni boshlaymiz mana ko'rib turganingiz bu uy chizmamiz asosan ikkita oila uchun mo'ljallangan uy chizmasi uy chizmamiz e, olti xonadan iboratli bo'lgan e, uy chizma hisoblanadi bu tomorqamizni razmeri yigirma ikki yigirmaga o'n to'qqiz u sakson to'qqiz o'n to'qqizu to'qson deb olganmiz bu asosan именно shu tomorqaga mo'ljallangan deb aytmaymiz bu har xil tomorqalarga mo'ljallab qurilishi ham mumkin masalan to'rt sotixlik besh sotixlik o'n sotixlik tomorqalarga mo'ljallab qurishingiz ham mumkin demak birma bir sizlarga hujralarni tanishtirib o'tishni boshlaymiz mana bu yer mana boshim turgan joy mana bu yer darvozaxona uch o'ttiz sakkizga yetti metrni tashkil qiladi darvozaxonamiz mana darvozalarni ham ko'rsatib qo'yamiz ochilishini mana bu eshikdan kirmoqchi bo'lsak mana bu yerda mana uzun koridorimiz joylashgan mana bu eshikdan kirsak esa birinchi hujramiz mehmonxona beshu oltmish ikki yarimga uch yigirma sakkizni tashkil qiladigan o' sakkiz yuzda ellik olti metr kvadratni tashkil qiladigan mehmonxonamiz joylashgan ikkinchi hujramizga o'tadigan bo'lsak to'rtu nol to'qqizga uch yigirma sakkiz metrni tashkil qiladigan uch yuzda ellik uch metr kvadratlik Iı, kattalar yotoqxonasi joylashgan uchinchi hujramizga o'tadigan bo'lsak bo'lsak uch yigirma sakkizga ikkiyu to'qson biru o'nda to'rt metrni tashkil qiladigan to'qqiz yuz oltmish besh metr kvadratlik kichiklar ya'ni bolalar yotoqxonasi joylashgan mana bu keyingi eshikdan kiradigan bo'lsak bu bursa yana bir oilaga mo'ljallangan hujramiz joylashgan bu yerda to'rtinchi hujramiz mana bu yer uch edi bu to'rtinchi hujramiz besh oltmish yetti yarimga uch yigirma sakkizni tashkil qiladigan o'n sakkiz yuzda o'n to'qqiz metr kvadratlik mehmonxonamiz joylashgan bu yerda ham mana mehmonxona birinchi hujramiz ham mehmonxona mana bu mana to'rtinchi hujramiz ham mehmonxona beshinchi hujramiz esa uch yigirma sakkizga uchu qirq olti yarimni tashkil qiladigan o'n bir yuz qirq yetti metr kvadratlik kattalar yotoqxonasi hamda oltinchi hujramiz uch yigirma sakkizga uch qirq yetti yarimni tashkil qiladigan o'n bir yuz qirq yetti metr kvadratlik bolalar yotoqxonasi joylashgan mana bu yerda esa ikkiyu yigirma beshga bir yu ellik sakkiz metrni tashkil qiladigan uchu yuzd ellik to'qqiz metr kvadratlik dushavoymiz joylashgan mana bu yerda ham esa xuddi shu ko'rinishda dushavoymiz joylashgan bu yerda ikkita xona qilib ko'rsatganmiz mana bu yer раздевалка bunisi esa душевой mana bu yerda esa ikkiyu yigirma uchga uch yigirma sakkiz metrlik koridorimiz joylashgan demak siz ushbu zamonaviy uy proyektini o'y chizmasini o'zingizga ma'qul bo'lgan bo'lsa o'zingiz o'zingizga, uyingizga boshqalarga tavsiya qilib qurishingiz ham mumkin biz bunga umuman qarshilik ko'rsata olmaymiz. hurmatli azizlar siz o'ylashingiz mumkin nega hamma uylarni uzunligi masul uzunligi har xil eniga uch yigirma sakkizni tashkil qilgan biz hozir buni sizlarga tushuntirib o'tamiz uch yuzyigima uch yigirma sakkiz deganimiz bu bolalarimiz asosan to'rt metrlik hamda olti metrlik bolonlarni tashkil qiladi biz asosan to'rt metrlik bolorga mo'ljallab ushbu chizmani sizlarga taqdim etmoqdamiz hozir bu chizmamizni tri d ko'rinishini sizlarga ko'rsatamiz Bana bu bana oyumuzun dördü görünüşü. Bana bu bana kocadan görünüşü. Bu yoğun taraftan. Bana bu yoğun yoğun taraftan hiç nersesi yok. bu bana kocadan taraftan görünüşü. Havlu taraftan utadığım bulsaydım bana. Havlu taraftan oyumuzun görünüşü mana. bu hozir sizlarga tri ko'rinishida ko'rsatmoqdamiz hozir общий qurilib bitgandan keyin qanaqa holatda bo'lishini sizlarga ko'rsatamiz mana marhamat mana bu mana krishasi yopilgan holatda qanday ko'rinishi mana mana zinapoyalarni ham ko'rsatganmiz bu yerda gacha qo'yganmiz siz perellarni xohlang cho'pdan qilishingiz mumkin xohlang gipsdan xohlang betondan xohlang temirdan o'zingizni dizayningizga mos qilib fasadni fason qilishingiz mumkin demak bugungi video mana shulardan iborat edi hurmatli obunachilar agar videomiz sizga yoqqan bo'lsa layk tugmasi tugmahasini bosishni unutmang hamda kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz qo'ng'iroqchani bossangiz keyingi videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi albatta demak bizda qoling keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolamiz